Unga Lolo deb ot qo'yamiz. Qani bolakay, Lolo deginchi? Uni qara biram farosatliki o'g'limiz. Olloh emas, Lolo. Yo'q, haqiqatdan ham aqlli bola. Maqtayverma bolani. To'g'ri ayting, Lolo. Katta boboyning oti ham Lolo bo'lgan. Lolo. Negadir juda ham sho'x. O'g'il bolada shuning uchun ham sho'x. Hamma baxtiyor. Har bir pingvin o'zicha baxtiyor. Dekabrning oxirida Antarktidada avjiga yoz payti. Muzlar erib, dengiz juda yaqin kelib qoladi. Endi pingvinlar o'z uyalaridan uzoqlashmay ovqat axtarishlari mumkin.